eng zararlı uyku mana shu tog' quyosh chiqqunga qadar uxlashlik hisoblanadi. Mo'minni payg'ambar alayhisolatu vasallam ummatimni tongiga barakot bergan degan duolarini vaqti ham mana shu quyosh chiqqunga qadar bo'lgan vaqt. Hazrati payg'ambar alayhisolatu vasallam ey Oyisha tur. Allohu taoladan rizqingni talab qilib kutib olgan derkanlar. Ya'ni erta tongda rizqingni talab qilgan deb turuvzarkanlar. Shuning uchun musulmon odamni hattoki o'sha rizqlari ulashiladigan farishtalar almashadigan kunga va tunga farishtalar almashadigan vaqti.